Assalomu alaykum. Men uchun qadrli bo'lgan Sofiya. Men siz bilan siz trening seminarlaringiz orqali kelgan natijalarim bilan bo'lishmoqchiman. Men 2017-yil sizning bilimlaringizga kelganman va bu bilimlar orqali hayotimni o'zgartirganman. Ya'ni birinchi turmushim bo'lmagan sababli sizni oila va shaxsiy hayot seminaringiz orqali ikkinchi marta yana turmush qurish muvaffaq bo'ldim va turmush o'rtog'im bilan sevgi munosabatlarini ideal darajaga olib chiqqanman hozirda va yana vizualizatsiya orqali alohida yashash xohlaganman turmush o'rtog'im bilan. Shu sababli alohida 2019-yil o'tgan yil biz uy oldik. Buning uchun man albatta praktikalaringizni qildim. Hozirda farzandim yo'q. Farzandli bo'lish uchun kontrakt praktikangiz bilan shug'ullanmoqman. Men shuni ko'proq his qildim va shu orqali farzandli bo'lishni hozir shu masala bo'yicha ishlayapman o'zim bilan. Xudo xolisa bundan ham natijalarim bo'lsa bo'lishaman. Sizga avvalambor men xudo xolisa his qilaman yaqinda farzandli bo'lishimga, chunki intuitsiyalarim ancha ochilgan manda. Xudo xolisa bu bilan ham bo'lishaman. Sizga cheksiz minnatdorchiligimni bildiraman. Konkurs uchun ham alohida minnatdorchilik bildiraman, chunki siz bilan bog'lanish imkoniyatiga yana erishganim uchun. Просто 2 минут вақт берилди, мен ўзи раса кўп гапиргим келуди натижаларим ҳақида, чунки ростдан натижаларим зор. Раҳмат, миннатдорман, севаман, севаман, севаман сизни. Ассалому алайкум. Мани исмим Нозима. Ёшим 33 та. Силарни 2019-йил декабр ойидан бери эшитаман. Бир дугонимнинг тавсияси билан айни психолог сўраганимда maslahat bergandi. O'sha paytda oilamda katta to'ntarishlar bo'layotgan mahal edi. Seminarlaringizni, zapislaringizni eshitib, umuman o'zimni boshqatdan tikladim. Asliyatimga qaytdim. Avvalgi Nozima qizligidagi Nozima qandoq bo'lgan bo'lsa, shunga qayta oldim. Turmushga chiqib, juda ko'pchilik joyga tushganman. O'g'il-singillar, buvi dodalar bor joyga tushganman, qaynona qaynota. Kelinligi erkinligi oilaga tushganman, sanam bu vuradi. Menga kelib to'xtadi. Xudo xolasa natijalarim erkinlikka erisha oldim. Oilam saqlanib qolgan holda albatta. Yaqinda yangi uyga chiqish arafasidaman, remont bo'ldi. Eng katta o'zgarish o'zimda ketdi baribir. Ko'p narsani to'g'ri tushunadigan, to'g'ri yondashadigan bo'ldim vaziyatlarga. Kulgiga ruxsat berganman o'zimga. Har bir muammo u qanday vaziyat bo'lishidan qat'iy nazar, kulgi ko'ryapman hayotimda, faqat kulgi ko'tarilgan hozir. Ancha kulmay qo'ygan ekanman. Muammolar ichida yashaydigan jabrlanuvchi rolida ekanman tashqaridan qaraganda. Hozir o'zimga ruxsat berib qo'yganman ko'p narsaga. Ko'p narsani angladim. Va anglashlar jarayonidaman. Buning uchun sizga rahmat. Mehnatlaringizga rozi bo'ling. Salom Safriya, qalaysiz? Men Qirg'izistonning Bishkek shahridan Shahnoza bo'laman. Sizni Qalbli yo'l 2017-2018 audio zapislaringizni eshitganman. Ulardan juda ajoyib natija olganman. Ko'p narsalarni tushunyapman aniqrog'i. Haligacha kontraktni yopish va o'zini boricha qabul qilish praktikalarini qilganman. O'zini boricha sevish praktikalarini qilganman. Natija olganman, juda ham yaxshi. Kontraktni yopishda odam bilan ishlaganman, chardilar, onam bilan umuman kelishmasdilar,
qancha yillarki umuman bir-biri bilan kelishmas edi. Hozir bo'lsa ajoyib natija bu. 3 oyda natija olganman kontraktni yopishdan keyin. Hozir ichmay qo'yganlar 1 yil bo'ldi mana. 1 yildan beri umuman ichmaydi va onam bilan bir to'lqinda. So'zi ham, o'zlari ham bir xil bo'lib qolgan. Bu biz uchun yangilik albatta. Juda ham sevintiradigan va mening muammolarim bor edi va erim bilan muammolarim juda ham qattiq muammolarim bor edi. Muammolarim yana savollarim bor edi. YouTube'ga qo'ygan o'sha 5 kuchli praktikangizda ikkalasini qilganman. O'sha muammolarni hal qilish va savollarga javob olish haqidagi praktikani qilganman. Tunki 12'den qilganman va ertalabgacha o'sha sразу olganman natija. Savollarimga javob olganman va ertalab muammolarni hal qilib o'sha ichimdagi bo'ldi, bu bunday zulmga chidab yashab bo'lmaydi degan haqiqatni, but mas'uliyatni o'zim yelkamga olib, uydan chiqib ketishga kuch topolganman. O'sha sabablarni topgandan keyin, o'sha bilganimdan keyin shuni qila oldim. Bu men uchun katta o'zgarish edi. Hozir erimni muomalasi juda ham 100% demayman, lekin ancha yaxshi, juda ham ajoyib. Sizga katta rahmat va qayerdadir sizning zavqga to'la energiyangizni his qilib, tupiklardan chiqayotgan insonlar ham bor, buni his qilishingizni xohlardim juda ham. Sizni albatta har doim va cheksiz darajada sevamiz. Katta rahmat sizga.